Assalomu alaykum aziz yurtdoshim, yangi loyihada ko'rishib turganimizdan xursandman. Sizlar bilan Dengiz Alimov. Bugungi videorolikda muvaffaqiyat temasida gaplashamiz va muvaffaqiyatning faktorlari haqida suhbatlashib o'tmoqchiman. Muvaffaqiyat bu ilgarilari sir saqlangan, ya'ni bundan oldingi asrlarda sir saqlanmagan. Ommaviy axborot vositalari yoki ma'lumot ayirboshlash imkoniyati bo'lmaganligi uchun bu narsa qiyin bo'lgan o'sha paytlarda. Keyinchalik ommaviy axborot vositalari rivojlangandan keyin, radio, televideniye paydo bo'lishdan boshlagandan keyin insonlarga o'zini muvaffaqiyatini ulashishadigan insonlar paydo bo'ladi. Bunday insonlardan birinchilardan bo'lib AQShlik mashhur tadbirkor, AQShning katta po'lat ishlab chiqarish korxonalarini o'z qo'lida jamlagan inson Endryu Karnegi hisoblanadi. Endryu Karnegi o'zini qator risolalarda, o'zini Mening hayotim tarixi degan kitobida juda ham katta va qimmatli tajribalar keltirib o'tadi tadbirkorlik faoliyatiga bog'liq. Va bu qimmatli tajribalari keyinchalik Amerikadagi mashhur psixologlar, mashhur tadbirkorlarni ham kitoblar yozishga, oddiy odamlarni ham muvaffaqiyatga da'vat qilishga va moliyaviy barqarorlikka undashga ilhomlantiradi. Mana shu ilhomlantirish sababli bugungi kungacha bizning kitob do'konlarimizda qator mashhur spiker ustozlar, jahonga mashhur insonlar tomonidan tayyorlangan adabiyotlar, qo'llanmalar borki, bular insonlarga o'zini moddiy hayotini iziga solish va moddiy barqarorlikka erishish, muvaffaqiyat qozonish, insonlar bilan muomala qila olishda yutuqlarga erishish haqida gap boradi bu kitoblarda. Shunday kitoblar mualliflaridan Dale Carnegie, Napoleon Hill, hozirgi zamonaviy ustozlardan Jim Rohn, Robert Kiyosaki kabi insonlarni biz bilamiz va ularning kitoblarini sevib o'qiymiz. Men shaxsan o'zim bu kitoblar 20 dan ortiq, 30 ga yaqin hattoki bu temada kitoblarni o'qib chiqqanman. Va sizlar bilan ham bu bilimlarimni bo'lishib o'qmoqchiman. Bundan tashqari, siz agar muvaffaqiyat sari intilayotgan bo'lsangiz, tajriba orttirishdan umuman qo'rqmasligingiz kerak va o'zingizni, ayniqsa yoshlardan bu narsani so'rab qolishimiz kerak. Yoshlar shunday bir katta energiyaga ega bo'lgan yoshdagi biz hozir o'zimizni urib ko'rishimiz, harakat qilishimiz, tajriba orttirishimiz kerak. Mana shu tajriba bizlarni keyingi hayotimizda muvaffaqiyatga erishishimizda, ya'ni hayotimizning keyingi qismida demoqchiman, muvaffaqiyatga erishishimizda yordam beradi. Masalan, 50 yoshga kirgandan keyin biz yetarlicha tajriba to'plamaganligimiz evaziga bankrot bo'lib yomon holatda kuzatilmasligi uchun hozir yoshligimizdan qiyinchiliklarni ko'rib, muhitda tarbiyalanib, o'zimizdan katta ustozlar bilan birga ishlab, ularning maslahatlarini olishimiz kerak. Hozirgi zamon juda ham tez. Hozirgi zamon shogird tushib 7-8 yil o'sha ustozni qo'lida ishlash yoki mayli hozir 2-3 yil ishlayapti ko'pchilik shogirdlar. 2-3 yil ishlab tajriba orttirishga yelka ko'tarmaydi bu narsa. Ya'ni vaqt juda ham tig'iz, bizga tezroq malakali mutaxassislar kerak. Kuchli yonib turadigan yoshlar tezroq tayyor bo'lishi kerak. Buning uchun birinchi shart sizlar adabiyotlar bilan tanishib olishingiz kerak. Ya'ni mana shu kitoblarni, mana shu spiker ustozlarning kitoblarini puxta o'rganib chiqishingiz, ularni o'qishingiz, o'zingizni hayotingizga targ'ib o'sha tajriba qilib ko'rishingiz kerak. Bundan tashqari siz O'zbekistondagi biznes muhit vakillari bilan mustahkam aloqada bo'lishingiz kerakki, ular chiqarayotgan yangi videoroliklar bo'ladimi, murojaatnomalar bo'ladimi, tezroq ularni o'zlashtirib olib, ularning tajribasini o'zingizni faoliyatingizda sinab ko'raverishingiz kerak. Bundan tashqari siz qilinmagan, alqo'l tekmagan sohalar borki, O'zbekistonda mana shu sohalarni rivojlantirishingiz mumkin. Men eng hurmat qilgan blogerlarimdan biri Shahboz Dolimov bo'ladilar, Norvegiyada o'qiydilar. Juda ham hurmat qilaman u kishini. Ayniqsa til o'rgatish haqidagi kurslari menga juda ham yoqadi, alohida videolari. Men juda ham hurmat qilaman u kishini. Xullas, u kishini bitta videoroliklari bor. Qaraganda afsuslanishni xohlamasang, o'zingni tajribalar oqimiga tashlagin degan gapga o'xshaydi. Kamroq hozir bizani vaqt yoshimizda birovni hayotini kovlashtirib, televizor tomosha qilib, seriallar tomosha qilishdan ko'ra ko'proq bizani qiziqtiradigan bir bo'lishi kerakki, ko'proq yangilikka intilishimiz kerak. Atrofga qarang-da, dunyo shunchalik yangilikka to'lib yotibdi. Biz qanday qilib bitta qutichaga qarab termilib o'tirishimiz kerak? To'g'ri, kompyuterda balkim internet orqali ko'plab dasturlash tillarini o'rganishimiz mumkin. Bu juda ham yaxshi narsa. Lekin vaqtimizni bekorga sarflab boshqalarning mehnati yuzasidan kelgan
narsalarni tomosha qilib o'tirib o'zimiz hech narsa yangilik qilmasdan o'zimizni bunday baxtdan mosuvo qilishimiz menimcha juda ham katta xato bo'ladi. Shuning uchun biz yangiliklar qilishga intilishimiz kerak. Mana shu yangiliklar qilishga intilayotgan hozir yoshlardan iborat komanda tuzishga muvaffaq bo'ldik. Mana komandamda juda ham ko'p yoshlar bor, ularning ko'zi yonib turibdi. Men ularni hozir bizda yetarli moliyaviy asos yo'q va biz bankdan kredit olishga harakat qilyapmiz. Buni ko'rayotgan, videorolikni ko'rayotgan insonlar bo'lsa, balkim bizga homiylik qilish istagi tug'ilar. Ular bizga homiylik qilsa nimalarga erishishadi? Ular bizga homiylik qilsa, keyinchalik o'zlarining bizneslari bo'ladimi, faoliyatlari bo'ladimi, nihoyatda keng ommada reklama qilish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Chunki biz asosiy harakatlarimiz IT sohasi va media sohasi hisoblanadi. Hozir harakat qilayotgan, bilim orttirayotgan bilimlarimiz va men jamoamdagi bolalar shunday bir salohiyatga egaki, ular ishlay oladigan dasturlar bilan O'zbekistonda sanoqli mutaxassislar ishlay oladi. Mana shuning uchun hamkorlikka chorlayman. Hatto hozirgi video roligimiz ham oddiy telefonda tayyorlanyapti. Keyinchalik biz maxsus kameralarga buyurtma berganmiz. Bu kameralar kelgandan keyin o'zimiz qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Bizni qo'limizdan nimalar keladi? Bizni qo'limizdan keladigan ishlar haqida gapiradigan bo'lsam, biz oldinga qo'ygan maqsadlarimiz, ya'ni kelajakda hozir shu maqsadlar bilan ham band biza asosan videoroliklar tayyorladik. Qanaqa videoroliklar va loyiha taqdimotlari tayyorladik? Biz yengil sifatli qurilish materiallarida media markazlari qurilishi va bu media markazlarda yoshlarning samarali mehnat faoliyati bilan mashg'ul bo'lishlari haqida alohida loyiha tayyorladik. Media markazi uchun juda ham ixcham, juda ham arzon media markazi quriladi va bu joyda zamonaviy, hatto o'zini o'zi energetika bilan ta'minlab bera oladigan innovatsion sentr bo'ladi. Bizda mutaxassislar bor, bizda ko'zi yonib turgan mutaxassislar bor. Bizda hatto o'sha qani menga o'rgatinglar o'sha solnechniy panellar, quyosh batareyalarini yasashni yoki shamol generatorlarini yasashni, menga o'shaqa videoroliklarni topib beringlar deydigan bolalar bor. O'sha narsani o'rganyapti hatto hozir. Dasturlashtirishlarni o'rganyapti. Bitta sayt sabrat qilish hozir, masalan, sayt yaratish uchun juda ham ko'p O'zbekistonda nima deydi, talab katta mana shu narsaga. Chunki hozirgi hamma tashkilotlar deyarli o'zini saytiga ega bo'lishi kerak, o'zini bir taniqlilik belgisiga ega bo'lishi kerakligi uchun xuddi mana shunday holatlar kuzatilyapti. Va bizda xuddi mana shu salohiyatga ega kadrlar bor, yoshlar bor. Keyinchalik biz alohida loyihalar qilmoqchimiz. Ingliz tili, Yevropa tillarida u yoqdagi investorlarga murojaat qilmoqchimizki, masalan, bizga amaliy yordam ko'rsatilsin. Axlat chiqindini qayta ishlashga, ularni masalan investorlar investitsiya kiritishi mumkin bu masalada. Baribir hududlardagi korxonalar bu masalada yakka unitar korxona bo'lganligi uchun asosiy rolni o'ynay olmayapti. Ya'ni chiqindini yig'ishtirib olib ketish boru, uni qayta ishlash haligacha hududlarda kamchiliklarga yuzga keltirmoqda va bu chiqindini qayta ishlash ham alohida katta yutuqlarga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari boshqa sohalar ham borki, energetika sohasi. Masalan, oddiygina generatorlarni yasashni agar o'zimizda mutaxassislarni yetkazib berish yo'lga qo'yilsa, Yevropa davlatlari bilan yoki Yaponiya, Koreya davlatlari bilan katta natijalarga erishish mumkin. Masalan, oddiy tadbirkor hech bo'lmaganda o'zini atrofidagi 25 ta xonadonni elektr energiyasi bilan ta'minlaydigan taqdirda ham bu juda ham katta natijalarga olib keladi. Ayniqsa biz internet bilan foydalanadigan yoshlar energetika muammosi bo'lgan hududlarda yashayotganimizda juda ham katta bizaga nima deydi, asabga tegadigan bir yomon holat bo'ladi. Ya'ni svet o'chib qolish holatlar bo'lgan paytda, chunki biz IT sohasida ishlayotganligimiz uchun, o'zimiz ustimizda ishlayotganligimiz uchun bu narsa biz uchun juda ham muhim, elektr energiyasi. Shuning uchun biz loyihalarimizda alohida loyihalar taqdimot ishlayapmizki, shuni ustida o'zini o'zi energetika bilan ta'minlaydigan innovatsion markazlar. Bu juda ham arzonligi bilan ajralib turadi qurilishi va juda ham investitsiyaga o'ziga investitsiya jalb qila olish qobiliyati bilan. Biz yaqinda hujjatli film tayyorlayapmiz. Mana hozir ham elektr energiyasi uzilib qoldi. Mana shu hujjatli film tayyorlangandan so'ng bu narsani, ya'ni o'sha rolikni keng investorlarni muhokamasi uchun chiqaramiz. Agar bu loyiha sizlarga ma'qul bo'lsa, bemalol investitsiya kiritishlariga mumkin. Avval kelishamiz, shunga yarasha kelishuv bitimi asosida hamkorlikda yo'lga qo'yishimiz mumkin sizlar bilan. E'tiboringiz uchun rahmat. Biz hamisha tayyormiz O'zbekistonning kelajagi uchun muhim kadrlar bo'lib yetishishga va bu bo'yicha tinimsiz harakatdamiz. Faqat buning uchun sizlarning katta davlat vakillarini ham yordamingiz biz
uchun zarur. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.